Ne задний ni beryapsan? Aka, qo'yinga qilmaylik, серьезный odamga o'xshayapti. Nimaga cho'chiyapsan? Qilib yurgan ishing-ku. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Aka, bitta telefon qilib olay. Mayli, mana. Aka, sigaretingizdan bormi? Sigaret chekmayman-ku. Mahalla shotdami deyman. Ish bilan keluvdim. Ozgina ishim bor edi. Hozir. Qayerdadir ko'rganman-da, sizni eslolmayapman-da. Bo'lishi mumkin. Odam odamga o'xshaydi-ku. Manga qara, o'rtog'ing qayerga ketyapti? Men u bolani tanimayman, aka. Yosh bola qolsanmi? Birga keldilaringni o'rtog'ing edi-ku. Sizni oldingizga telefon qilib olay deb keldi-yu. Meni ham oldimga xuddi shunaqa deb keldi. Erkakmisan? Unaqa ish qilmalaringni, yomon qaytadi lekin. Nima qaytadi? Nimalar deb tashlayapsiz o'zingizdan o'zingiz? Mana hozir menga qaytdi. Demak, bir kun senga ham aniq qaytadi. O'g'il bola gap aka, men u bolani umuman tanimayman. Gap ko'paytirma. Roziman o'sha telefonga. Xo'p. Hamma yolg'on, endi kimga aytsam ekan dardim. Odamlar sog'lom bo'lsa ham kasalman deb yurardi.